26-yil oxirgi trendga kirgan Pinterest modelimizni Chanelkadan eng ko'p so'ralinadigan pushti rangi sizga ko'rsatib o'tmoqchiman qizlar. Mana modelni qarang, yonishini ko'ryapsizmi? Bu modelimizni ichlarigacha o'zini brendlari tushirilgan premium kачествоda narxlarini ham shokolad qilib qo'yib yuborganman siz uchun. Ichini ko'ryapsizmi? Даже ichlarigacha koja bo'lgan, oldilari kojinli model. Tez zakaz berishga ulgurib oling. Yana trendoviy o'sha mashhur yumshoqlari bilan chiqqan ranglaridan ko'rsatadigan bo'lsam sizga, necha xildan olib kelganman bilasizmi? Молочный rangidan bor. Bu yil eng ko'p so'ralinadigan ranglardan biri. Oq rangidan bor. Chanel eng mashhur rangi hisoblanadi. Kumush rangidan olib keldik. Mehmondorchiliklarga bu mana shunaqa rang krossovkalar bilan taqqaningizda ham rosa ham chiroyli turadi. Takoy bordoviy modnitsa qizlarimiz uchun eng ko'p so'ralinadigan rangi va конечно qora rangi. Qorasini ham qarang, qanaqa chiroyli, ichlari kojadek, buni sifati haqiqatdan bomba bo'lgan. Yana kelishi bilan har doim sirazi sotilinib tugaydigan modelimizni mana bunaqa xaki rangidan ham sotuvda bor. Tanlab oling. 160 mingdan korobkali kojinli, ichlarigacha koja bo'lgan modelimiz Bambi skidka narxida qo'ydik sizlar uchun. Zamoklari ham bor ekan qizlar.